Bolalar, sizlarga yangiligim bor. Tarakan, oyligingni man 30%ga oshirib qo'ydim yaxshi ishlaganingga. Ha, bilsang bilarsan. Хорошо. Man tushunmadim. Ikkalamiz ham bir xil ish qilyapmiz-yu. Men tarakanni oyligini ko'taryapsiz, manikini ko'tarmayapsiz. Xullas, ishingga ham, imoratingga ham, topgan tutgan boyligingga ham, tarakaningga ham tupurdim. Voy, хорошо. Tug'ilgan kunlaring bilan! Bu sanga. Vo, telefonmi? Va. Nima? Honor X7C? Sen bunga nima berganingni bilasanmi? A nima? Tug'ilgan kuni-yu. Suvga chidamli, 108 megapikselli kamerasi, zaryadkasi beton, память i ham ko'p ketadigan telefon berding. Yurgan ekanman-da ya. Xullas, bitta narsani bilib qo'ylaring. Bu maniki bo'lmadimi? Sanlarniki ham bo'lmaydi. Voy! Ko'rding? Sinmaydi ham. Lekin mani qalbim parcha-parcha bo'ldi, o'rtoq. O'tirlaring ketdi. Joron oldiga o'tirsan. Давай. Sanli. Yaqinroqmisanlar bir-biringga? Nima bu oldinga o'tiryapman emas? O arazlama! А мы все дальше живем, курим и пьем. O'rtoq, qalaysan? Yaxshimisan? Ha? Charchamayapsanmi? Nega? Azimman, sinfdoshing. Tanidim. Tanimading, yuzimni uchab ko'r. Voy, tanidim. Men tirikman, o'lganim yo'q. Bilaman. Bir og'iz telefon qilish yo'q, ko'chaga chiqmaysan, xabar olmaysan, qornim to'qmi, ochmi, ko'chadamanmi, uydamanmi? Endi o'rtoq, hamma o'zi bilan o'zi bo'lib ketdi-da. Kim o'zi bilan o'zi bo'lib ketdi? Aziz taniysanmi? Ha, taniyman. Qamalib ketdi. Yo'q. E? Ha? Xabar olmaysan bittang, ovqat olib bormaysan, osh tuzi bormi uni deb. Uyallaringsan, ey, некрасиво это, брат. Понимаешь? Давайте, kir ichkariga. Ya, o'rtoq, hozir chiqaman. Ya, sanga uyda o'tirish yarashadi. Ko'chaga chiqma, mumkin emas. Uylanding-ku, to'g'rimi? Ko'chaga chiqma, bor. Kir. Arazlama, o'rtoq. Araz bizga yarashmaydi. Kelan, ovqat qo'ying bunga, qorni ochibdi. Mana uyimni ko'rib olding. Xolaga baytning kelaver jigar, mani uyim, san uying, bemalol. Ha, ko'rdim. Ancha hashamatli uy ekan, ko'tarilib ketibsan. Bizga o'xshagan oddiy kambag'al bolalarni ham eslab tur, sinfdoshlaringni. Ajdar, yig'ilib tursa, ya? Bolalar, man ketishim kerak, ishxonada majlis bo'lyapti, bormasam bo'lmaydi. Ketasanmi? Как раз men ham xotinimni onasikidan olishim kerak edi. Ha, onasinikidan ol, bor. Ketlaring hammang, ishlaringga bor, ha? Tinchlik nima bo'lyapti? Yo, нормально, keturlaring. Ishxonangga bor, oyingnikiga bor. San bizani ko'ra olmayapsan. Ko'ra olmayapman. Ha? Ko'ra olmayapman. San lekin mazza, ha? Ishxonada mansabdor shaxssan san, ha? Chet el va chet el yurasan. Men 3 oy yozda hattoki arovda ham cho'milmadim, saunaga borib politsiya ham qilmadim. San uyga borasan, kiyimlaring dazmollangan bo'ladi, mazza qilib o'tirasan. Men bitta ich kiyimimni 3 oylab, 5 oylab kiyaman sasitib. Alam qilsa, sani ko'zing qisuvda, shuning uchun ishlaring ham qisilgan. San harakating yo'q. Hech narsaga erisha olmaysan shuning uchun. Itsan san, it. Haqiqiy yuzlaringni mana bugun ko'rdim men sandan sadqai odam ketlaring. Tfu! Yemir. Müslümüm, Müslümüm, Müslümüm yanıma. Aybga buyurmaysizlar. Kuyov bola nima ish qiladi? Kuyov bolami? Va sani boshingga emas, men bilan birga bir o'ynash. Tushundingmi? Yorib yuboraman. A bu xo'jayiningiz ko'rinmaydilar, ishdamilar? Ha, xo'jayiningiz ishdalar. Sanga emas, men bilan birga bir o'ynash. Karilliksan, patsan. Jonginam yurak og'riydi. Nega badanim titraydi? Yaqin, assalomu alaykum. Alaykum assalom, ukam qalaysan? Yaxshimisiz, Hojjoni, Hojjoti, yaxshimilar? Zo'r zo'r, qayerga ekan ukam? Yo'lni oxiridagi choyxonaga. Ha, bo'ldi, bo'ldi, o'tir ukam. Ha, ukam, bugun bolalar bilan choyxona bormidi? Bolalar bilan emas, aqi, yaqinlar bilan. A yo'q, ey. Ha, to'g'riga. Yaqin, rahmat kattakon. Hojjonim bilan duosini olib yuring. Bo'pti ukam. Ukam demang boshqa. Xo'p, xo'p, xo'p. Xo'p emas, xo'p bo'ladi. E, suray bo'tdan ey. Undan bo'lmayapti tashaddus здорово. Yaqin, yaxshimisan? Sog'liklar, amalik. Yaxshimi? Yaqin. Nima gap, Azim? Yaxshimisan? Rahmat. Xonadonlar obod. Jigar, tuzukmisan? Yaxshimisan? Hojjondan, Hojjotdan. Yaxshimilar? Jigar, san qalaysan? Нормально, Yaxshimisan? hammasi Bormisan? okey, Xudoga. Давай, o'tiramiz. Amin. Gap yo'q. Родной, endi ona haqida bitta. Давай. Jigar, Instagramga tushmanlarga videoga olaylik. Sevganimni sizlar ham afzal bilib Navoiyjon. Xonadonim, do'st bilinman shaytonim, ajratdi meni yaxshi yomonim. Yaqin ko'rishamiz. Alloh panoh qilsin. Давай. Ani ish tashladingmi? Qaytganman jigar. Jonginam yuraveriydi, nega badanim titraydi? Assalomu alaykum, ona. Voy, bolam, asal toyim mani. Yaxshi keldingmi? Kel, bolam, ovqatsiz beraymi? Erka toyim mani, juda mucha mucha. Ona, uyaltirmang. Qalay bo'ldi mashg'ulotlar, o'g'lim? Zo'r bo'ldi. Nechta gol urding? Ikkita. E, молодец. Ada, menga bitta forma olib bering. Bo'ldi, bitta formami? Ketdi magazinga, yengisidan olamiz. Ketdi. Qani, tanla, qaysi formani olib bering? Ana qizilda. Qaysi qizil? Manga qara, erkak kishini lafzi bo'ladi. Men senga jo'natib yubordimmi, lafzimda turib, sen ham qaytarib jo'natib yuborishing kerak edi. Voy, yo'q, erkak kishi unaqa bo'lmaydi. Неприятно это. Men senga 1 soatda qaytarib qo'yaman. Xo'p, давай. Boshlayvering. Doktor, nima bo'ldi? Og'aynim yaxshimi? Xullas, og'aynilar ahvoli juda ham og'ir. Unga zudlik bilan donor kerak. Agar kechgacha olib kelmasanglar, o'lib qolishi mumkin. Donor narxi juda ham qimmat. Bo'ldi, bo'ldi. Topamiz. Topamiz, tirik qoladi. Ha, nima bo'ldi? Topdinglarmi donor, topdinglarmi? Yo, bo'l, o'larsan. Sevinch, ertaga Azim? Hov. Ha, qizlaringga bir telefon qilib ko'r, o'tinglu. Kerak emasdir. Qilib ko'r endi, nima qilibdi o'rtoq? O'z ish yaxshi bo'lib turganda nima qilasiz? Pul bor debdi, boringlu, nima qilibdi endi unaqa qilmagin. Bo'pti. Xil. Alo, Shahnoz, oldinga ketyotgandik biz o'rtog'im bilan. Boraversak bo'ladimi? Bo'ldi, bo'ldi, yo'ldamiz. Ketdik. Yesmi? Ketdik, ketdik. O'zi bor. Ne o'chir? Yo'q, qil deganingdan keyin qildim man. Nima qilayman? Qil dedim. Bo'lardi-ku. Что смущает тебя?